Yəngillər zor mu? Hə, da. Bu cüzük işlə yaxşı, bu orkislərin zor qorxusu, ki, buyursun da. Damat, damat. Yəngər səyinlə qurul bulmasın, biz adam bir arzımasın, ikəm. İşləyəsən. Damat. İşləyəsən. Qoxuz maşin gəyə. Damayın gəyələr. Hə, mənə yəngillər köp, hə, ötürün ya, oz qaplaşamız, əgə. Qanəyə, öcə. Rustam ülke bu yangi ofisle nasıl kısım zor koptu ama lakin cüze çırayla yangilikler maştabında değildi. Körünüşte de olmaz. Şimdi bir, ne dedi bu yangi rejeler kanaka bir ançadan beri körüşkemiz yok. Bir ayeti verseyiz kıskalığında. Şimdi Hozutça bir de bana aviakassa ki. Aviakassadan ki doğu olası bir de o zaman bank tizimi de, üyeli aloka tizimi de özünüzü planla bor. Halbuki yangilik. Tez orada, ha, tez orada şu bank sohbeti ya, bana şu uyalı aloka, bu kırıcılar hamasını yurttaşla, öyle mi kısa uçan kızıl bölat. O yüzden mi yapılacak? İşte yani tadbirler boşlapsız. Ha, bizden kudu olasana, inşallah kuzumuzu, Özbekistan devletimizi müstakillik gibi bağışla bir katta, ne dediğin bir maştabını bir tadbir kılıyamız, kudu olasın inşallah. Cüde katta tadbir boladı, bu tadbirge mülceller. Madana uzumuz Özbekistan'dan delegasiya kelib yaptı. O delegasiya ham juda ham bir katta delegasiya bo'lib qoldi. Chunki biz bu narsani umuman o'zi boshlaganimizda bir o'ylaganimizda bunaqa bo'ladi deb ham o'ylamagandik. Xat yozib tashadik. 4-5 ta o'zimiz shu vazirliklarga bu bizani chorima tadbirimiz ma'qul tushdi. Bu tadbir masalasi bo'yicha vazirlar mahkamasi bu mustaqillikka oid tadbir bo'lyapti-da. Mustaqillik, mana shu mustaqilligimizni 28 yilligiga bag'ishlangan tadbir. Shu uchun shu vazirlar mahkamasi uchun alohida bir farmoyish chiqarib berdi. Mana shu farmoyish asosida hozir 18 kishi kelyapti delegatsiya. Kimlar kelishyapti? Zam vitse-premier boshchiligida bu Xudo xolasani xotin-qizlar qo'mitasi raisining o'rinbosari boshchiligida uni orasida 3 ta O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artistlar, 2 ta O'zbekiston zaslužni artistlarda xizmat ko'rsatganlar va O'zbekiston xalq artistlari, undan tashqari shoirlar uyushmasidan 2 kishi kelyapti. Assalomu alaykum. Rossiya Federatsiyasi mamlakatdoshlari, Sankt-Peterburg shahrida mehnat qilayotgan qadrdonlarim. Vatanimizni bayrami hammamizga muborak bo'lsin. Mustaqil O'zbekistonimizni bayrami bilan chin qalbdan g'oyibona muborakbod etish sharafiga muyassar bo'lganimdan xursandman. Yaratgan pok parvardigor Alloh taologa behad hamdu sanolar, behad shukronalar bo'lsin. Joriy yilning 6-7 sentyabr kunlari nodavlat, notijorat, madad avtonom markazining shafeligida Peterburg shahrida O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 28 yilligiga bag'ishlangan uchrashuvlar hamda vatan ona kabi muqaddas deb nomlangan adabiy badiiy kecha bo'lib o'tadi. Madad markazining tashkilotchilariga rahmat deyman. Chunki ular tashkil qilishdi. Mana shu sarf-xarajatlarni ular o'z zimmalariga olishdi. Ularga ham katta rahmat. Demak, vatandoshlar uchun shunchalik yelib yugurayotgan insonlar bor ekan, ularga ham rahmatimni aytaman. Sizlarga xayrli niyatlarda salom yo'llab boramiz. Ilohim sog'-omon bo'linglar. Hamisha oilalarni, ota-onalarni baxtiga omon bo'linglar. Ota-onalarni, oilalarni, farzandlarni va albatta O'zbekiston vatanimizni hech qachon unutmanglar. Sizlar bilan tez kunlarda ko'rishguncha omon bo'linglar. Assalom. O'zbek turizmdan kelyapti vakillar, bundan tashqari Mehnat vazirligidan vakillar juda bir katta. Demak, katta tadbir bo'ladi. Juda katta, da, Xudo xolasa tadbir bo'ladi. Bu tadbirimizga mahalliy hokimiyat vakillari ham qatnashadi, Xudo xolasa. Tadbirimiz juda chiroyli o'tadi degan umiddamiz. Shu yana aloqada O'zbekimizni, o'zimiz O'zbekiston bir mashhur dizaynerlardan bo'lgan Firuza Yakubova ismli qizimiz ham kelyapti, dizayner qizimiz. Приветствую вас, я модельер-дизайнер Фируза Якубова. Поздравляю всех отечественников с Днем Независимости нашей Родины. Желаю всем счастья, здоровья и благополучия. Пользуясь моментом, хочу пригласить всех соотечественников, гостей и жителей культурной столицы России на торжественное мероприятие, организованное Центром МАДАД.
и посвященная Дню независимости Узбекистана в Санкт-Петербурге, в рамках которого будет демонстрация моей коллекции национальной одежды на современный лад. Уверена, вы получите удовольствие знакомством с национальными и культурными ценностями Узбекистана. Я на узмзень был узбек, он так бурбоген на ким, был он что узмз узбек, халовус бумеде, да холосе, бурзей 50 кило, халкучун, он что мне не сбрупил так холосе, концертлар болады, что лоб барчроли, так бурбольше, режалаш сильген, уйлемиски, да холосе, сазхам Йордан берсей, холозаге, холмзень кегунче бисхозмата, и не чунчимче, бу хамма узмзень ман шо Питер даге юртошларымиз, хамасы беймалок, катнашы мумкин, а? Келишеп, бемало. Санаткорлар чунарли. Хотын-кызлар комитеты чунарли. Лекин туризмдан мана вакиллар келишепти. Уларды максаты канака. Вот шакыр дем озойму, токталып өтсөз. Энди бу биз бунака катта делегацияны чакырганыбыз ам сабап бу жүдө көп нималарны камрап алган. Биз ана бу жерде Санкт-Петербургда көплөп махалллык комитеттерге хат жөнөттүк, канунный хат жөнөттүк ва жүдө көп комитеттер у жообун беришти. Бу ам бизди хурсан кылды. Демекки, улар ам бу масалаларга бефарк эмас. Хозур улар келишлерден максат биз ана Худо халаса 5-чиде ушу делегация учуп келген күнү кечкурун бир круглый стол дейилди. Бир yig'ilish qilmoqchimiz. O'sha yig'ilishda barcha tashkilotlardan vakillar bo'ladi. Bu ona bola masalasi, ta'lim masalasi bo'yicha, madaniyat sohasidan, turxona vakillari va juda ko'p vakillar bo'ladi va albatta alohidana kecha Nigoraxon farzandani olib chiqqanda alohida taklif qildik. Dedom tranzitdan ham vakillarni chaqiramiz bolalar uyidan. Chunki bu ular bilan kechamiz nima qilganmizda, gaplashmiz, maslahatlashganmiz, juda ko'p savollar borligi aniq bo'ldi. Bu yig'ishimizdan ham sabab u yoqdan bizga keladigan delegatsiya vakillaridan bu yoq qo'mitalar vakillari uchrashib bir yechimga kelishsa, juda ko'p savollarning yechilishi osonroq bo'lardi, bitadi degan umiddamiz. Va misol uchun turizmni chaqirganimizdan ham sabab o'zingiz bilasiz, bu 2019-yil O'zbekistonda faol investitsiyalar yili. Qo'limizdan kelgancha bir o'zimizdan ham ulushimizni qo'shmoqchimiz, chunki bizning O'zbekiston ona vatanimiz ham turistik potensial bo'yicha Yevropaga ham, masalan, chunki Turkiyaga ham kezda kelganda boshqa mamlakatlarga ham ham bermaydi, chunki bizdan juda ham turizmni agar rivojlantirsak, boradigan joylar ko'p. Men misol tariqasida aytib o'tiraman, o'zim jo'natganman o'tgan yili sudyalarni jo'natganman 3 kishini borib kelib, juda ham bir yaxshi taassurotlar bilan yaxshi taassurotlar bilan qaytdi. Juda ham ular o'zi hayron ham qolishdi, kutmagandik bu narsani deb. Shu qo'limizdan kelgancha harakat qilyapmizki, shu O'zbekistonimiz, ona diyorimizga bir yordamimiz tegsin. Va shu chaqirganimiz bois ham shu shuncha misol san'atkorlar, vakillar kelyapti, misol Xotin-qizlar qo'mitasidan va turizmdan. Endi buni tushirib o'tishim kerak baribir. Xarajatlar qanaqa bo'lyapti? Kim tomonidan qoplanyapti bu hamma xarajatlar? Endi 10 dan ortiq odam kelsa, bu bordi keldi, bu yerda gostinitsa, yurish turishi, shular haqida bir to'xtalib o'tsangiz, qanday mana shu masalalarga bir oydinlik yoritsa. Juda to'g'ri savol bo'ldi. To'g'ri, bunga aniqlik kiritilish kerak. Bu narsa o'zimiz ham aytib o'tmoqchi edik. Mana biz xat chiqargandik. Birinchi bo'lib madaniyat vazirligiga, undan keyin Goskom O'zbek Goskom turizmga xat yo'lladik, juda ko'p qo'mitalarga xat yo'lladik. Mana shu xatni inobatga olib, bu xatimiz vazirlar mahkamasigacha yetib bordi. Mana shu o'rinda aytib o'tmoqchi edikki, bizning O'zbekistondagi Toshkentdagi hamkorlarimizdan biri bizga juda ham katta yordam bergan tashkilotlardan biri bu Shanghai hamkorlik tashkiloti. Toshkentdagi xalqaro diplomatiya markazi shu Shos diplomatiya markazi deyiladi. O'sha yerda vakillari, xususan Zafar aka juda ham katta yordam berdilar. Biz jo'natgan xatlarni kerakli tashkilotlarga yetkazib, vazirlar mahkamasigacha chiqarib berdilar va shu qilingan sa'y harakatlar bilan vazirlar mahkamasining farmoyishiga binoan 10 dan ortiq delegatsiya vakillari davlat hisobiga uchib kelishyapti va ketishyapti. Aynan madaniyat vakillari.
Yo'q, bu davlat vakillari, madaniyat vakillarini biz o'z zimmamizga oldik, madaniyat vazirligini. Demak, bu san'at o'qorlarini o'z zimmamizga oldik. Bu xatimizda ham ko'rsatilgan edi va kelayotgan delegatsiyani butunlay o'zimiz mehmonxonaga joylashtirib, ular bizni zimmamizda edi. Lekin juda ham katta rahmat, bu ham yana bir bor ko'rsatyaptiki, urg'u berib o'taman shu narsaga. Ko'rsatyaptiki, shu davlatimiz mana shu narsaga mehnat mo'jizalariga alohida e'tibor berilyapti, ko'rsatilyapti. Ana alohida farmoyish qilindi. Shu farmoyish asosiga binon mana delegatsiya uchib kelyapti. Bu uchun ham katta rahmat. Bu aytmoqchimizki, o'zimizni davlatimizda juda ham katta o'zgarishlar, ijobiy tomonga o'zgarishlar bo'lyapti, e'tibor qaratilyapti. Demak, davlat katta e'tibor bilan qarayapti bu sizlar qilayotgan tadbirlarga. Do'stlar, shu jumladan bir e'tiboringizni shunaqangi bir gaplarga qaratmoqchimanki, mana biz madad bilan bir necha yillardan beri ne bo'lsa ish faoliyatini birga olib boryapmiz. Endi madadni tushunishimcha ham 4-5 ta odamda, to'g'rimi? Bir organizatsiya ne bo'lsa, organizatsiya nima deydi? Tashkilot. Tashkilot, jamoa, bir tashkilotchilarda, mana 3-4 kishidan iborat. Mana 3-4 kishidan iborat bo'lgan jamoa va mana shunchalik katta ishlar bo'layotgani bu juda ham bir maqtovga loyiq. Chunki mana ko'p yurtdoshlarimiz bor, o'tiradi, o'ylashadi, hammasi kallasida, lekin hech qanaqa harakat yo'q. Harakat yo'qligi tufayli bir o'zgarish, bir nima desam, global muammolarni hal qilishga hech qanaqangi o'zlarini nima desam bo'ladi, bir jonni kuydirishmaydi. Aytib o'tgan bo'lardimki, shunchaki gapirmasdan qo'llaringizdan kelguncha harakat qilinglar, shu bilan bir qatorda o'zingizlarda bir fikr mulohazalar bo'lsa, kelinglar, bir muhokama qilamiz, o'tiramiz, gaplashamiz. Qanaqangidir ideyalar bo'lsa, bir yangilik kiritamiz. Xullas, aytmoqchi bo'lgan gaplarim shulardan iboratki, bunaqangi bo'layotgan tadbirlarga betvor bo'lmanglar, birlashaylik, kelinglar, yaxshi bir harakat qilib, xudo xolisi yutuqlarga erishaylik. Azaka, sizga ham katta rahmat, shuna informatsiya bilan chiqdingiz. Bu hammasi xalq uchun-da, mana ularga bo'lsak, mana shu bizni muhojirda yurgan yurtdoshlarimiz uchun. Tadbirni dasturi qanaqa bo'lyapti? Nechinchida kelishyapti? Nech kishi kelishyapti bu yerda? Faqatgina konsert bo'ladimi? Mana shular haqida o'zingiz to'xtalib o'tsangiz. Endi bu delegatsiyamiz 5-chi kuni soat 1:00 daqiqalarda uchib kelishyapti. Pulko aeroportiga chiqib, birga siz bilan inshaalloh kutib olamiz. Ko'rsatamiz ham. 5-chida kutib olsak, 5-chida xohlasa soat 5 ga bu birinchi bu delegatsiyaning uchrashuvi bu именно ana shu maxsus komitetlar bilan uchrashuv bo'ladi, komitet boshliqlari bilan, chunki delegatsiyamiz rahbari so'rab bergan, shuni ham hozir ustida ishlayapmiz. 6-chida xudo xohlasa bu bir profilaktik suhbatlar o'tadi. Bu 4 ta nimalar bilan kelishganmiz. Bu birinchisi ertalab 10 da Laxta sentrini bilasiz, juda katta qurilishlardan biri. Juda ko'p yurtdoshlarimiz ishlashadi. Yurtdoshlarimiz ishlaydi. O'sha yerda ertalab 10 da bir tadbir bo'ladi. Undan keyin 12 da xudo xohlasa mana bu yerda Putin sobshchenie instituti bor, universitet bilsangiz, eng eski universitetlardan biri. U yerdan bizda juda ko'p hamyurtlarimiz, talabalar o'qiydi. U yerda uchrashuv bo'ladi va xudo xohlasa soat 2 da bitta Dom natsionalistida xalqlar uyida uchrashuv o'tkazamiz va oxirgisi, eng oxirgi uchrashuvimiz xudo xohlasa mana shu yerda Sankt-Peterburgda tikuv fabrikasi bor. Mana shu fabrikadan 150 ga o'zimiz hamyurtlarimiz, qizlarimiz, opalarimiz, singlarimiz ishlashadi. Eng oxirgi uchrashuvimiz o'sha yerda bo'ladi, chunki bu xotin-qizlar qo'mitasidan kelishdan ularning maqsadi ular komissiya, o'sha nima deydi, bir sayyor komissiya sifatida ham kelishyapti. O'zimizni xotin-qizlarni muammolarini o'rganishmoq. Bu yerdagi muammolarni o'rganib kelishdi. Kelishga kelgan opa-singillarimizni, onaxonlarimizni muammolarini o'rganishmoqchi va qo'ldan kelgancha yordam berishmoqchi. Joriy yilning 6-8 sentyabr kunlari O'zbekiston Xotin-qizlar qo'mitasi raisining o'rinbosari Gulnora Ma'rufova boshchiligidagi mas'ul xodimlar O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 28 yilligi munosabati bilan Sankt-Peterburg shahrida vatandoshlar uchun tashkil etilayotgan tantanali marosimda ishtirok etadilar. Safar davomida qo'mita tomonidan O'zbekistonning Sankt-Peterburgdagi bosh konsullik xizmati hamda Madad markazi bilan hamkorlikda Sankt-Peterburg shahriga ishlash uchun ketgan xotin-qizlarga sayyor qabul tashkil etiladi. O'zbek ayoli qayerda bo'lmasin, bizning e'tiborimizda O'zbekiston Respublikasi Xotin-qizlar qo'mitasi.
Mana do'stlar, yuqoridagi videorolikni ko'rib o'tdinglar. Demak, tushunishimcha xotin-qizlar qo'mitasi kelyapti. Faqat nafaqat bu yerda o'yin kulgi, balki shu muhojirlar, muhojirda yurgan yurtdoshlarimizni muammolarini eshitish, ularni hal qilish. Mana agar xotin-qizlar qo'mitasi kelib bu yerda xotin-qizlarimizni eshitib, ularni muammosini o'rganib chiqib, ularni hal qilsa bu juda ham maqsadga muvofiq bo'lyapti. Albatta, biz ham o'zi shuni rejalashtirgandik. U keyin bizga xabar berishganda mana shu sayyor qabulxona bilan kelamiz deganda biz juda xursand bo'ldik, chunki bu narsa ustida yana aytib o'tamiz, siz bilan o'zimiz ham bir anchagina tadbirlar qildik, o'zi aytib muammolarni ko'targandik. Konechno, farzandlarimni nechtasi tashlab ketyotdi mana. Xudo xolasa, buni eshitishdi, ko'rishdi va shuni bir bu nima deydi, natijasi kelishapti. Inshaalloh o'ylaymizki, bu uchrashuv o'zini samarasini beradi va anchagina onaxonlarimiz, opa-singillarimiz muammolarini yuqoriga olib chiqib, bir yechimga olib kelishiga sabab bo'ladi degan umiddamiz. Shu jumladan men yurtdoshlarimizga aytib o'tmoqchiman, agar kimda hozir muammolar bo'lsa, mana shu imina xotin ayollarimizning muammosi bo'lsa, mana hozir imkoniyat kelinglar, qatnashinglar va o'zingizlarning ichingizdagi muammolarni, mana shu yerdagi Peterda bo'layotgan muammolarni aytib chiqishingiz mumkin va bu muammolar Xudo xolasa hal bo'ladi. O'ylayman, hech kim qarab o'tirmaydi, bemalol kelasizlar, shu hamma tadbirda qatnashasizlar. Shu bilan bir qatorda aytib o'tmoqchiman. Sizdan so'rab o'tmoqchiman. Nima uchun bu tadbirlar uyushtirilyapti? Aka, buni foyda nima sizga? Maqsad qanaqa? Shular haqida ham bir to'xtalib o'tsangiz. Endi Rustam, siz bu narsa bo'yicha so'ragan birinchi odam emassiz. Juda ko'pchilik bizdan so'rashadi, Azbek, bu maqsad tadbirlarini qilishlaringizdan o'zi maqsad nima? Bu biz tadbirlarni qilishimizning birinchi maqsadi bu tarixga borib taqaladi, tarixga borib taqaladi. Biz bilsangiz, o'zingiz ham bilasiz, bizning avlodlarimiz, ajdodlarimiz juda bir buyuk odamlar, insonlar, sarkardalar, ilm fan olimlar juda buyuk odamlar bo'lishgan, butun dunyo taniydi. Faqat hozirgi kunga kelib, bu afsuski, hozirgi yoshlarimiz juda ko'p xato qilishyapti. Ayrim joylarda bilim yetmasligi, ayrim joylarda o'ziga bir sabablarga ko'ra o'zbek xalqimizni shaniga dog' tushirishyapti. Biz bu tadbirlar qilishimizdan sabab salgina bo'lsa ham bir o'zimizni, yurtimizni, xalqimizni ma'naviy saviyasini yuqoriroq ko'tarishga harakat qilyapmiz va shu qilgan harakatlarimiz o'zini ozgina bo'lsa natijasini beradi degan umiddamiz. Shu uchun hammamizga, shu yurtdoshlarga iltimos qilamiz, faolroq biz qilayotgan tadbirlarda qatnashing. Tadbirlar juda ham qiziq, ham muammolarni ko'taryapmiz, ham vaqt kelganda o'yin kulgi qilyapmiz. Qilayotganimiz ko'rsatmoqchimizki, xalqimizga hozir ana Shavkat Miromonovich prezident bo'lganlardan keyin juda katta o'zgarishlar bo'lyapti va yurtimizda xalqga e'tibor qaratilyapti. Mana o'tgan kun adashmasam, prezidentimizning farmoyishi bilan migratsiya masalalari bo'yicha komissiya tuzildi. Alohida komissiya shu migratsiya shu masalalar, muammolar bilan shug'ullanishi bo'yicha. Bu ham bir quvonchli holat. Demak, bu ko'rsatib beryapti, shu o'zimizning xalqimizning boshliqlari xalq to'g'risiga qayg'urib, shu narsa muammolarni o'rganishga harakat qilyapti va yechimini topishga harakat qilyapti. Biz ham qo'limizdan shu qilayotgan tadbirlarimiz har doim o'zbek deganda faxrlanib gapiradigan bo'lishimiz kerak, shuni ustida ishlayapmiz. Bu to'g'rida agar bilsangiz kerak, bir birinchi prezidentimiz Islom Abdug'aniyevich Karimovning bir nimalari bor edi, so'zlari endi ruscha aytsanda krilatiy fraza deb o'qib qo'ygan bu narsa. O'z tarixini bilmagan xalqni kelajagi yo'q deydi. Mana shu uchun shu harakat qilyapmizki, hozirgi yoshlarimiz bir ma'naviy saviya jihatdan yuqori bo'lishsa, bir chiroyli, kerakli holatda sport sohasida, ilm fan sohasida bir yuqori darajalarga erishsa, biz juda xursand bo'lamiz. Xudo xolasa. Demak, bu masshtabning proyekt bo'lyapti, hozir. Albatta, albatta. Hamma yurtdoshlarimiz bemalol qatnashishi mumkin. 150 kilo osh damlanadi. Albatta, Xudo xolasa, juda bu o'zimiz o'zbekona, o'zbekona qilib, ha. Hamma hammalar do'stlar, taklif qilamiz, murojaat uchun telefon raqamlarda ekranda ko'ryapsizlar do'stlar. Shu bilan bir qatorda kommentariyada ham, opisaniyada ham bizni ro'yxat bo'ladi. Masalan, nechinchi chiqto kelinyapti, delegatsiyada kimlar kelyapti, programmamiz qanaqa, hammasini qayerda bo'lib o'tishi, soati, adresi, hammasi kommentariyada ham, opisaniyada ham ko'rib tursa do'stlar, faol qatnashinglar, qo'ldan kelguncha o'zingizlarning hissalaringizni qo'shinglar. Bu katta proyektni bir sohasi bo'lib, sizlar ham bir bo'lagi bo'lib ishtirok etinglar. Shu o'rinda bir Rustam ukamizni bir yaxshi ko'radigan bir gapi bor, shuni aytib o'tmoqchiman. Kuch birlikda, birga aytilmagan. Birga bo'lsak, Xudo xolasa
To'g'ri. Yana aka bir narsani so'rab o'tmoqchiman. Mana masalan, bir necha oy oldin bir qizni, bir ayolni qizini iznasilyovat qilib, ну, o'z bilasiz, Usmon Baratov kanalida qo'yish degan to'g'risida xabarlar tarqab ketdi. Bu internetda juda keng tarqaldi. Ha, Usmon Baratov kanalida chiqdi. Rustam Rahmonov yordam bermadi, Azaka yordam bermadi. Shu nima bilan tugadi? Ozgina shu haqida bir to'xtalib o'tsangiz. Bu masala bir endi ochiqni aytadigan bo'lsa, bu yoqimsiz holatlardan biri, lekin bu bor narsa, bu narsani ko'tarishga majburmiz. Endi kasalni yashirsang ham isitmasi oshkor qiladi deganlaridek, to'g'ri, uka, bu narsa to'g'risida adashmasam 27 mayda Nigora ismli hamyurtimiz bizga murojaat qilganlar. Bizning manzilimizni va telefon raqamimizni siz bergansiz, maslahat bergan ekansiz, borib uchrang, qo'ldan kelgancha yordam berishga harakat qildik deb keldilar. Kelgan paytda o'sha bizga murojaat qildilarki, farzandlarimni olib qo'yishdi, qayerdaligini bilmayapman. Mana shunaqa Tojikiston fuqarosi zo'rlab qo'ydi. Juda ko'p gaplar bo'ldi. O'sha kunning o'zida biz yordam berishga harakat qilib, aloqaga chiqdik kerakli bo'lgan tashkilotlar bilan va 2 kundan keyin farzandlar qayerdaligini bilib berdik. Chunki Shokira va Nigora bizga murojaat qilganda farzandlari qayerdaligini o'sha bilmas edi. Shu aloqaga chiqdi, kerakli tashkilotlarga bilib berganimizdan so'ng shu borib farzandlar bilan ko'rishdi. Shundan keyin men o'zim ushini birga tergov boshqarmasiga olib bordim. U yerda tergov ishini boryotgan tergovchi qiz bilan uchrashib, adashmasam ismi Viktoriya edi shekilli. Uchrashdik. Bu voqeani o'rganib chiqdik qo'limizdan kelgancha, yordam berdik. Mana shu voqea ana kecha o'z yakunini topdi. Alloh xudoyga shukr, oradan 3 yarim oy o'tgandan so'ng kecha farzandlar o'z onasi bag'riga qaytarildi va o'ylaymizki, shu yaqin orada bu oila o'z vatanimizga qaytadi. Bu voqeadan ham yana shu yerda aytib o'tardimki, shu mana shu voqeadan bu endi chiroyli voqea emas, lekin o'zimizni ham yurtlar kerakli o'ziga kerakli bo'lgan xulosa qilib oladi degan umiddamiz. Har doim aytamiz. O'zimizni shu yurtdoshlarga, opalar, akalar, singillar hech qachon mehmonda ekanliklaringizni unutmanglar. Har bir yurtning o'ziga yarasha qonunchiligi bor. Keldizlarmi? Mayli, kelsizlar. O'ziga yarasha kerakli hujjatlarni qilib turib, bu yerda qonuniy ishlar dursa, yaxshigina ishlab, o'z yurtiga yorug' yuz bilan yetib borsa bo'ladi. Agar aksincha buni hujjat qilinmaydigan bo'lsa, ko'ryapsizlar, qanaqa bir xunuk voqealar yuz beryapti. Shu xatolarni qaytarmanglar demoqchimiz va hech qachon esdan chiqmasin. Ayol kishining orqasida har doim erkaklarning g'ururi turadi. Bir ayol kishi nojo'ya qilgan harakati butun bir oilaning erkakni g'ururini sindirishi mumkin. Mana shuni aytib o'tmoqchiman, opalar, singillar, sizlardan iltimos, hech qachon o'zbek ekanligimizni esdan chiqarmanglar va O'zbekiston xalqini shaniga do'q tushirmaslikka harakat qilasizlar degan umiddamiz. Shu o'rinda aytib o'tmoqchi edimki, avvalambor buni bilmadim, bilmaganlar bo'lsa, bir aytib o'tamiz. Sankt-Peterburg shahrida eng katta diasporalardan biri bu o'zimizning o'zbek xalqimiz. O'zbek xalqimiz O'zbekiston bo'lsang, O'zbekiston shahridan, O'zbekiston davlatimizdan juda ko'p o'zimizning hamyurtlar Sankt-Peterburg shahrida ishlashyapti. Va Rustam, shu o'rinda aytib o'tmoqchi edimki, xudo xolasa mana delegatsiyamiz keladigan bo'lsa, shu bo'ladigan bu dasturni, kelib bo'ladigan programmalarni hamma narsani to'lib o'zi xudo xolasa yoritib borasiz o'zimiz xalqqa yetkazish uchun, chunki bir xillarda imkoniyat bo'lmay qoladi, masalan, uchun tadbirlarda qatnashishga, kelishga, masalan, uchun bu Sankt-Peterburg bilan Leningrad oblasi ham juda katta region. Shu narsalarni agar xudo xolasa o'zingiz bir chiroyli yoritib borsangiz, kela olmagan hamyurtlarimiz ham bir bahama bo'lishadi degan. Albatta, albatta ko'rsatib o'tamiz aka. Shu bilan ham turdim, aytib o'tmoqchiman, agar blogerlar sizlarni eshitgan bo'lsangiz, sizlarga qiziq bo'lsa, bemalol kelib murojaat qilishlar mumkin. Ko'proq bo'lib blogerlar ham yig'ilishib, mana shunday bir yoritib bersak, bu tadbirda bu juda ham maqsadga muvofiq bo'ladi. Chunki bu tadbirda ham ma'naviy, ham ma'rifiy, ham yana bir to'ldirib o'ting. Har tomonlama ham nima deydi, huquqiy masalada bir sizlarga ozuqa foyda olasizlar. Va shu albatta kelinglar, ishtirok etinglar. Chunki yana bir voqea aytib o'taman. Sankt-Peterburgda biz eng katta diasporalardan birimiz. Biz o'zimizni birdamligimizni ko'rsatishimiz kerak, albatta. Va kelayotgan delegatsiya vakillari ham bizni birdamligimizni ko'rsa, xursand bo'lishadi. Hammalaringizni yana bir bor ta'kidlab o'tamiz. Kutib qolamiz. 7-da bu katta gala konsert bo'ladi. Juda ham chiroyli tadbir. 6-da profilaktik suhbatlar bo'lib o'tadi. Kimni imkoni bo'ladigan bo'lsa, hammalaringizni kutib o'tamiz. Vaqtlari va bo'lib o'tadigan
manzillarni mana Rustam ukamiz rolikda qo'yadi. Hammasini o'zingiz ko'rib tanishib chiqasizlar. Xudo xolasa. Bo'lsa, amallarni kutamiz. Kelinglar, qatnashinglar. Xudo xolasa zo'r tadbir bo'ladi. Rahmat. Sog' bo'lasin.